Yo, what's up? Magem, yana nima gap? Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun yana bizda Pakoping Hollandga bosib ko'ramiz. Ko'pchilik so'radi, Hollandni ochasizmi? Deb ko'pchilik talablariga binoan bugun Hollandga bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bu hozir iPhone'da bir ochib ko'raman. Omad kelib qolsa 1.5 ming coin bor. Videoni boshlashdan avval sizlardan bir iltimosim bor. Shu o'zimni shaxsiy Instagram sahifamga obuna bo'lib qo'yishlaringizni iltimos qilaman, chunki biz oyna oxirigacha 1000 ta bo'lsak, 5700 coin aksiyaga qo'yiladi. Bu esa rasmiy Telegram kanalim. Bunga ham podpiska bosib qo'yishingizdan so'rardim. Bu esa bizning rasmiy kanalimiz. Shu ko'rsatib o'tgan kanallarga podpiska bosib qo'ysangizlar juda xursand bo'lar edim. Silkasini esa opisaniyada qoldiraman. Coinlar quridi, tugadi, 40 ming coin tugadi pachti. Tak, Holland tushganda zo'r bo'lar edi, chunki bilasizlar, o'tgan safar anonga Del Pieroga 14 ming coin ketdi. Silish kim qiyin bo'ldi o'sha. Tak, bu safar 1.5 ming agar Holland tushganda prem super bo'lar edi. Xudodib harakat qilib ko'raveramiz, qani tushib qolsa. Ketdi qani birinchi 100 coinga. Yo'q. Tushmadi. Tak. Holland 105 bo'ladi, chotga chiqqan karta. Endi agar siz akkauntingizda room bilan eto bo'lsa, yana oven bo'lsa, po-moyimi room Hollandni o'ynatmasiz kerak. Lekin shu rating 105 chiqqan uchun bir sinab ko'rish uchun ochmoqchiman. Qani tushadi, tushmaydi, bunisini bilmaymiz, nu umid qilamiz, ehtido deb. Qani. Voy. Beshus coin qoldi. Tushmasa endi Androidni ochib, o'sha qolgan coinga qilaman. Hozir bu iPhone'da aksiyadagi coin olmagandim, 840 bilan 260. Shuni olib. Ey xudo, shu Holland 500 coinga tushgandami? Zo'r bo'lar edi buram. Qani ketdi, yana bosamiz. Endi 500 ga maydalab bosib ko'raveramiz. Yo'q, tushmadi. Tovora tushmasligi aniq bo'lib boryapti. Va faqat 70 la tushyapti-yu. Anaqa ko'rindi. Omad degan narsadan sal uzoqda bu akkauntim. Boshqa podpisiklar akkauntiga ochaman, zo'r bo'ladi ularda. Biram chotdi bo'ladi. Yaxshi, o'tgan kuni 5k coinga 2 epik tushgan edi. Aynan shu Del Pieroga bitta podpiska ochib bergan. 5000 emas, 4.5 ming coinlar bor edi. Lekin har doim o'zimga kelganda nima dedi bu? To'lib qopti. Undan qilamiz. Thank you.
Tak, bo'ldi, o'yinchilarni udaltib bo'ldim. Oxirgi 100 ga o'yinimiz, ey xudo. Tak. Bo'ldi, coin qolmadi. Endi akkauntni Androidga o'tkazaman. Так, бол аккаунтты Android-ке өткіздім. Мана, көргеніңде де 134-ті қойған. Кетті қаны бисмилла деп 900-ге басамыз. Вау. Юстан кетті. Yana 900 ga bosamiz, xonim bismillah. Ketdi. Qana klub tashadi. Grenish, nima kerak edi bu? Undan qo'lim tibermaysanmi? Yana 900 ga, xonim bismillah. Ta highlight kartalarni beribdi. Qani bu safar 100 likni bosib ko'ramiz. Yo'q, ey xudo. Shunaqa ham omadsiz bo'ladimi? Эй, худа, Холланд болсан, Холланд болсан, Холланд. Холланд. Холланд! Вау! Чё, вау! Искоинге! Яхши ям юстали очипам. Вау! Просто бару, яна анча харакет қаламамы дегендам. Терминатор. Терминатор чё. Mazza joyi bo'ldi lekin. Tak, hisoblab ko'ramiz. Bu odam 3000 ketdi, bu odam 1.5000 ketdi. 4.5000 coinga tushdi. Bo'ldi, qolgan pakda hech kim kerak emas. 8000 coinni ushlab qoldi. Uf, xayriyat ey. Xuddi bir ana ustimdan bir tog' ag'darilgandek bo'ldi. Rosa qiyin deb o'ylagandim shu qo'lni tushish. Tak, yana bitta e'lon bor. Аккаунтыңыз үшін сатылады. 8000 coin тұрыпты, көресілі. Аккаунтты сатамын. Нарқы $500. Әзгені өті беремін. Реалінің омақшы болған адамлы. Телеграмдан өстейлі болады. Аккаунт просто супер. 0-дан көтерілген. Хеч қанықы минус или керсікерлері ел. Тоз аккаунт. 2% гаранти беремін. O'zbekistonda uncha-muncha odamda yo'q akkauntlardan bittasi. Просто olasizlar, maza qilib o'ynaysizlar, и всё. Sotiladi. 120 dan ko'p epigi bor. Mana ularning orasiga Holland qo'shildi. Tak. Skorus 92, hozir buni ko'tarib yuboring, kuchaytiringlar, ana endi ko'ramiz. 105, akkaunt siglasi 3223. Bo'ldi. Endi statistikasini ko'ramiz. Tak, 194 bo'yi chotki, stil охотник за голами, гол почер bo'ladi bu inglischa. Umumiy atakava 97, finishing 100. Skorus 95. Ускорение 89, сила удар 96, толчок беріше 90, так, чуть нападающего. Игра головой стиллары, дальние подкрутки, удары по сходнящие, дальние удары, акробатика, боевой дух. Зор, зор, хурсамна. Туриарминко ингетушкемызен хурсамна, четкий был,
yomonlanmiz. U yoqda 100 o'yinchi qoldi. Ochmayman. Kerak emas chunki. И bu yoqda mana bu bola 100 bo'ladi adashmasam, Mateus Telmidi, ismi shunaqa. И boshqa bir narmanni uncha tushmadi. A bu yoqda vay turibdi. Так, account sotiladi deganim mana ko'rishingiz mumkin. Account просто супер. 120 dan o'sha epiklari bor. Ketdim, hamma joy toza, hech qanaqa ayb yo'q. Demak, video shu joyda tugaydi. Hammaga rahmat, Octagon. Xo'p, mana endi hozirgina xursand bo'ldim videoda. Demak, raqibimiz aniq, ular ham O'zbekistonlik, Shohobiddin 3-chi divizionda ekanda. Tak. 4-1-2-3 taktikada. Akkauntlar yomonmas, yaxshigina akkaunt. Qanamiz boshladi. Demak, o'yin boshlandi. Qana. Voy. Shu xalatda bitta yomon tarafi, sen og'irroq o'yinchi. Qana qo'lan. Tep. Qaytara olmadi. Voratalis qaytara olmadi. Qo'lman udardi kuchidanmi, to'sdi, lekin qaytara olmadi. Birinchi goli bu. Qana. A, to'sibdi, qaytara olmadi. Udar kuchli. Dehaya edi, Varatana edi. Afsaytmadi. Vay. Raqibimiz chiqib ketdilar. Ko'rdinglar? Raqibimiz aniq 3-chi divizyondan yana. Nimaga 3-chi divizyon? Men o'zim 1-chi divizyonda bo'lsam ham 3-chi divizyondan tushunadi ko'proq. O Dybala. Akkauntlari yomon emas, yaxshigina akkaunt. 4-3-3 sxemada o'ynar ekanlar. Qani ketdi. Bo'lin. Bet. Qana qo'lin. Oppa, pastni chizib berdi. Voy! Yana. Gol! Buni oldin zo'r save qilgan edi darvozabon. Urdi mana xona. Urdi. Shtanga bo'ldi. Voy, ofsayd. Bekhamda udar shtanga bo'ldi. Ushatdan tepgani. Ikkita shtanga bo'ldi. Opa. Gol, Holanddan assist. Raqibni xatosidan. Yo'q, Holanddan assist. A, bunaqa desa ham bo'ladi. Mbappeni qo'ysanglar, misol uchun Mbappe yugurib, o, Holand rum yana gol. Holanddan yana assist. Yomon o'ynamayapti bola. Atak Holandni joyida. Men o'zim Eto'ni o'ynatar edim. Hozir Eto'ni joyiga Holand qo'yganman. Rum bu yoqda hozir pas beruvchi playmaker bo'lib qolgan. Holand. Voy, bu safar Nedved. Ikkalasi ham savr bo'lgan, yondashtirib oldim. 5-2. Esinglarda bo'lsa 2-1 dan 5-2. Mana bu comeback bo'ladi. Hozir chiqib ketsa kerak. Ha, chiqib ketdilar. Mana buni haqiqiy comeback deydi. Pamoymi? Yo, endi o'yinni yaxshisini ko'rib bo'lmaydi-yu. Mana qadrli obunachilar, ko'rdinglar, Holandni o'ynatdik.
Так, ikkita o'yin o'ynadim. Ikkita o'yinda statistikasini ko'rsataman. 3ta bo'pti, 3ta gol, 1ta assist. O'sha aytganimdek, mana Runni o'rniga birorta tezkor o'yinchi qo'yasizlar, misol uchun Owen qochib ketadigan o'yinchi. Yana yoki da Messini bu kartasi ham bo'ladi, mana hozir ko'rsataman sizlarga. Messini shu kartasi ham yaxshi variant, mana bu. Mana bu kartasi center forwardda yaxshi o'ynaydi, juda tezkor. Messini shu kartasi ham juda tezkor. I bu kartasi ham yaxshi. Mana shunisini maslahat beraman centerga. Chunki tezligi chotki. Так, бүгүнкү видео ушу менен түгөйдү. Хаммага рахмат. Чарчамаңдар, сау болуңдар.